Jonos kanali va bugungi videomizda biz shu joyda выживание qilamiz. Unda bugungi videoni boshladik. Unda bugungi videomiz hardcore rejimida survival bo'ladi. Biz kanalda YouTube'da yangimiz, shuning uchun obuna va like bosib qo'ying. Va hamma Minecrafterlar qiladigan birinchi ish, ya'ni daraxt chopish. Mana daraxt ham chopib oldik. Endi bitta verstak yasaymiz. Bundan oldingi video ham qo'ygandim. U ham qiziqli bo'lgan. Ukam bilan, ya'ni bitta orolchada выживание qilgandik. Uni ham tavsiya qilaman. Juda ham qiziqarli. Bugungi videomizdan maqsad uy qurish. Yaxshiroq joy topamiz va bitta uy quramiz va keyingi qism albatta chiqadi. Hozirchalik toshlar chopib turamiz. Bu videoning ikkinchi qismi ham albatta bo'ladi. Ya'ni 100 kun yashaymiz. 100 kun oz vaqt emas. Bizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Va keyingi video qanaqaligini kommentariyada yozib keting. Hozir bu shaxta ko'mir ham bor ekan. Biroz ko'mirlar ham olib olsak, u katta shaxta. Unchalik katta ham emas ekan. Yo'q, o'zi kichkina tupik. Video rekka chiqishi uchun albatta videoga like bosib bizga obuna bo'lib qo'ying. Sal shevaga ahamiyat bermaysizlar. Qayerda men ko'rsak? O'ta sohillar bo'yida uy quramizmi? Nima deysizlar, obunachilar? Yo, what the hey? What the hey? Mana shu yerda uy quramiz. Давай, let's go. Sal sho'xroq qilib videoni davom ettiramiz. Hech nima yo'q, tupik. Yo, what? What the fuck? Давай, let's go, bro. Ketdik bu yerda. O, mana shu joydan uy quramiz. Biz hardcore'daligimiz ham esimizdan chiqmasa, ovqat zaxira qilib olmasak bo'lmaydi. What the hey? Gullarni gay bo'lmaslik kerak. Normal. Ketdik. Nima deysizlar? Men ukalarim bilan, ikkita ukam bilan speedrun qilsam nima deysizlar? Ya'ni, masalan, Dream, Dekus degandaka speedrun qilamiz. Faqat eskiroq versiya. Ya'ni Minecraft Craft da. Agar qil desang, qilinglar desangiz, albatta qilamiz. Hardcore'da ekanligimizni olganda, voy, men jonga qaramabman. What the fuck? Bitta ham qo'y yoki mol yo'q. What the fuck? Yugurolmay ham qoldim. Yo. Qo'y. Bizga qo'y emas, mol kerak. Sigir, ya'ni. Bitta yaxshiroq uy qurib olsak. Nima deysizlar, bu yerdan qurganim yaxshimi yoki sohil bo'yidanmi? Bizga ovqat kerak, chalg'imaymiz. Qo'y. What the fuck, yugurolmay do'stlar. Qarang, hop. Ey, o'xshab. Yo. What the fuck is my sakra olmayapman ekan, shunga o'xshamayapti. Nima qilolmayapman desam. Ochligim esimdan chiqib ketdi. Bu eski versiya bo'lgani uchun qo'ydan faqat jun tushadi. Ovqat emas. Cho'chqa harom, o sigirlar ham bor ekan. Oh, oh. Joyingda tur. Ovqatni pishirib ham olamiz. Videomiz ham shu joyda yakunlanadi, chunki hozir bitta ishim chiqib qoldi. Shuning uchun keyingi videoda aniq uy quramiz va qurishimizni yozib keting. Shu bilan videomiz tamom. Hammaga xayr. Sizlar bilan jonimiz bo'ldi. Let's